assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari nikolay federovich ay sizga chet tilini o'rgatib bo'lmaydi kitobi asosida avvalo miyamizni yaxshilab kaltaklaymiz qanday bo'lardi dialoglarni ko'p ko'p tinglash bilanda undan keyin baland ovoz bilan matnlarni o'qiymiz miyamiz ta'zirini yeydi va chet tasvirlarga parvo qilmay qo'yadi shundan keyin diqqatni ushlab turishni o'rganish kerak bu borada sizga filmlar va kitob mutolaasi qo'l keladi aynan shu o'rinda kishining qiziqishlari ko'p narsani hal qiladi hamma o'z qiziqqan narsasiga ko'proq e'tibor qaratadi Siz ham qiziqqan janringizdagi film va kitoblarni tanlab oling bu masalada hech kim bilan maslahatlashmang detektiv romanlar yoqadimi marhamat melodramani xush ko'rasizmi bemalol erotik mavzulardagi adabiyotni o'qimoqchimisiz O'qib bering. bu bizning sirimiz bo'la qolsin bu o'rinda bittagina qoidaga amal qiling o'qing ko'ring faqat o'zingizga qiziq bo'lganini e'tiboringizni tortadiganini shu yerda men kilometraj degan so'zni qo'llamoqchiman kilometrajlab kino ko'ring kilometr sahifali asarlar o'qing faqat hammasini o'rganayotgan tilingizda bo'lsin har bir tahsilni boshlashdan oldin ma'lum mashqlarni bajarishni tavsiya qilaman bunday mashqlarni sahnaga chiqish oldidan teatr aktyorlari ham bajaradilar silovchi harakatlar bilan lablarni qoshlarni peshonani uqalaysiz quloqlarni yengilgina cho'zib va shapatilab qo'yasiz hamda quloq solinchoqlarini uqalaysiz aynan shu mashqni jang oldidan bokschilar bajaradilar quloq solinchoqlari biologik faol nuqta bo'lib uni uqalash miyada qon aylanishini yaxshilanishiga yordam beradi undan keyin tilni lablar orti va tish hamda tangnaylar orasida bir necha marta aylantiring lablaringizni ochib avval tavassum qilganday buni ot tavassumi ham deydilar harakat qiling keyin cho'chchaytiring bu mashqni bir necha marta takrorlang o'zingizni to'liq his qilgan paytlaringizda ham bu mashqlar ko'mak beradi til o'rganish mashg'ulotlari davomida esa ularni doimo bajarib boring ha aytgandek, mashqlarni birovga ko'rsatmasdan bajarganingiz ma'qul chunki atrofingizdagi bu sohadan bexabar odamlar bo'lsa sizni jinniga chiqarishlari ehtimoldan xoli emas albatta tahsil paytida har o'ttiz qirq daqiqadan so'ng peshonani va quloqlarni albatta uqalab turing bu mashqlar miyadagi dangasalikni -dang va charchoqni quvishga yordam beradi mayli bu narsa sizning maxfiy qurolingiz bo'la qolsin xo'sh endi navbatdagi tavsiyalarga o'tamiz Magnetofondan dialoglarni tinglayotgan paytingizda o'ta sabrli bo'ling qaysidir so'zga tushunmay qoldingizmi darrov tasmani ortga qaytaring ko'pchilik bilan dars o'tayotganda buning iloji yo'q shuning uchun ko'proq yakka holda tinglang tushunmay qolgan so'zlarni o'tkazib yubormang tushunishingiz va to'g'ri talaffuzni o'rganishingiz uchun ortga marta marta qaytarish kerak bo'lsa qaytaring e, ko'pchilik shu uchunmingo'rinda zerikib qoladi va erinchoqlik menga mashina g'ildiraklari qumga botib turgani holda zo'r berib gazni bosayotgan haydovchini eslatadilar bu jarayonda tushirib qoldiriladigan hech narsa bo'lmasligi kerak agar nimadir qolib ketsa siz boshi berk ko'chaga kirib qolasiz avvaliga bu sezilmaydi ammo vaqt kelib albatta shunday bo'ladi axir yaxshiroq eshitmagan narsangizni qanday qilib to'g'ri talaffuz yoki tarjima qila olasiz men bitta dialogni 2-3 soatda tinglar edim pulimning kattagina qismi kasetalar va batareykalarga sarf bo'lardi axir sizda hozir juda yaxshi uskunalar bor istalgan mavzudagi disklarni osongina topishingiz yoki o'zingizga qulay uslubda kompyuterni yozdirib olishingiz mumkin xullas imkoniyat borasida hech qanday bahonangiz yo'q dialog fonida hech qanday chalg'ituvchi tovushlar va musiqa bo'lmasligi kerak faqat dialoglarni eshiting kasita yoki diskingizga o'rganilayotgan matndagi gaplarni alohida alohida holda yozdirib oling bitta gap hech qanday pauzalarsiz ikki soniyadan ortiq pauza bo'lmasin yigirma daqiqa davomida qaytarilsin masalan bu kecha london osmoni k edi bu kecha london osmoni rutubatli edi kurslarda eshitiladigan dialoglarda odatda sezilarli pauzalar bo'ladi bu pauzalar e'tiborni chalg'itishga xizmat qiladi xolos bu narsa menga restoranda sizdan buyurtma qabul qilib olib ancha vaqt yo'q bo'lib ketadigan va qaytib kelib desert uchun nima buyurishingizni so'raydigan befarosat ofitsiankalarni eslatadi hozirgina sizga tavsiya etgan usulim tasmani qayta qayta ortga qaytarishdan sizni xalos etadi yigirma daqiqa davomida to'xtovsiz qaytarilgan gapni ilg'ab ololmagan odamni esa anqov deyishdan o'zga ilojimiz yo'q u bizning oramizda nima qilib yuribdi matn tinglash uchun eng sifatli moslamalarni tanlang quloqlaringizga hech qanday tashqi tashqiozlar kirmasin astoydil urinayotgan miyamizning qayeridadir ichki bir kuch arzimasday tuyuladigan chalg'ituvchi ta'sirni kutib yotganini unutmang bu kuch bir soniyada bir kunlik mehnatingizni chiprakka chiqarishi ham mumkin matn tinglash mobaynida albatta uning yozma shakliga ham ko'z yugurtirib borasiz siz matnni shunday yozib olingki faqat qisqa pauzalar paytidagina ko'zingizni ikkinchi varaqqa olishingizga to'g'ri kelsin ketma ket o'qilayotgan jumla davomida daftar varaqlashingizga to'g'ri kelmasin va begona tildagi so'zlarni hech qachon qisqartirib yozmang yuqoridagi masalalarga e'tibor berishga arzidigan arzimaydigan mayda chuyda narsadega qaraydilar bu arzimasday tuyulgan jihatlarni men chivinga o'xshataman chibinlar aynan hamma ishlarni tugatib oyoq qo'llarini uzatgan rohatijon damlaringizda o'z ishlarini boshlaydilar demak siz hamma ishni to'liq bajarmabsiz chivinlar o'ldirilmabdi mening muhtaram o'quvchim men sizning kitobsevar ekanligingizga ishongim keladi nega ham ishonmay siz axir ziyoli odamsiz bu vaqt topilai deguncha qo'lingizga kitob olishingiz meni juda quvontiradi ziyoli odamlar kitobdan umri bo'yicha ayrilmaydilar bu gaplarni nega nima uchun aytayotganimni bilasizmi chet tilini o'rganishning asosiy shartlaridan biri o'qish o'qish eng qulay vosita kitobni istalgan joyda o'zingiz bilan bemalol olib yurishingiz mumkin tushunarsiz so'zlarni istaganingizcha qayta qayta o'qishingiz mumkin matn ustida leksik grammatik tezkor tahlil o'tkazish imkoniyatiga ega bo'lasiz umuman kitoblar qulay va arzonligi bilan ham ahamiyatli hozirgi kunda kerakli adabiyotlarni topish ham muammo emas lekin aynan nimani o'qish kerak bu muammo xo'sh nimani o'qish kerak va qanday o'qish kerak bu borada o'ziga xos qoidalar mavjud siz bularni bilishingiz shart demak birinchi qoida faqat o'zingizga qiziq bo'lgan kitobni o'qing avvalroq aytganlarimni yana qaytarayotganim g'ashingizga tegmasin do'stim mening hech bir so'zim besabab takrorlanmaydi o'z ona tilingizda qanday janrdai asarlarini sevib mutolaa qilsangiz chet tilida ham aynan shunaqasini o'qing shekspirga qiziqishingiz bo'lmasa uning asarlarini originalda o'qiyman deb o'zingizni urintirmang bu faqat til o'rganishga bo'lgan istagingizni so'nishiga sabab bo'ladi xolos xolosqiziqishingizni qondiradigan asarlarga boshingiz bilan sho'ng'ing leksika va grammatikangizda kemtliklar bo'lmasin sizga qayta qayta so'z beraman asar tanlash borasidagi nozik tomonlaringizni hech kimga aytmayman chunki hech kim sirni uni bilmagan odamchalik olmaydi ikkinchi qoida iloji boricha katta hajmli deganda men eng kamida ikki yuz sahifali asarlarni nazarda tutyapman bu yerda standart hajmdagi harflar bilan ortiqcha surat va bezaklarsiz chop etilgan to'liq sahifalar haqida gap ketyapti har qancha qiziqarli bo'lmasin hozircha hikoyalarni o'qimay turganingiz ma'qul nima uchun siz albatta behudaga hech bir so'z aytmasligimni yaxshi tushunib oldingiz katta asarlarni o'qish davomida asr qahramonlari hayoti orqali aks ettirilgan hudud jug'rofiyasi siyosati tuzumi dini insonlar dunyoqarashi bilan tanishasiz va leksikangiz ham yangi so'zlar bilan boyidi agar sizning ish maydoningizga aylanadi uzr xato ketdi asar sizning ish maydoningizga aylanadi bu yerda bemalol minglab so'zlar tushunchalar ustida ter to'kish mumkin hikoyalar o'qiganingizdachi ish maydoniga endi ko'nikkaningizda hikoya tugab qoladi yangisini boshlaysiz yana shu ahvola asarlarda yozuvchilar so'zlarni mohirona tarzda ishlatadilar bir asarda bitta so'zia o'n martalab duch kelasiz ammo ular har safar har xil ma'no anglatadi matn mazmundan kelib chiqib so'zlarni hatto lug'atlarda berilmagan ma'nolarni anglab olasiz shu topqirligingiz sabab bu so'zlar va ularning ma'nolari bir umr xotirangizda muhrlanadi so'zlarning qayta qayta takrorlanishi ham faqat bizning foydamizga xizmat qiladi biz takrorlash bilim olishning garovi ekanligini yaxshi bilib oldik asar tili orqali so'zlashuv tili xalq tiliga yaqinlashma boramiz xalq tiliga yaqinlasha boramiz yangi ma'noli jumla va iboralarni kashf etamiz turgan gapki hech qaysi kashfiyat mashaqqatsiz bo'lmaydi har bir katta asar grammatika bo'yicha katta saboq beradi asarlarning dastlabki sahifalarida so'zlar qo'yiltirilgan holda beriladi bu changalzorda yo'l topish dastlab qiyin bo'ladi ammo bora bora o'rmon ancha seyraklashib qolganda va yurishga qiynalmayotganingizni sezib qolasiz hikoyalar esa hammasi ochiq aydin qiladigan ishning o'zi yo'q bunda adiblarimiz aybdor emas bu janrning talabi shunday axir badiiy asar orqali grammatikani o'rganishimiz ularning tushiga kiribdimi chet tilidagi kattagina hajmli asarni o'qib tugatgach o'zingizda qoniqish sezgan bo'lsangiz sizni katta muvaffaqiyat bilan tabriklasa bo'ladi shunday qilib bugungi video audio darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video videomanzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat kelgusi darsda biz uchinchi qoida haqida suhbatlashamiz